maqsadlarni ko'rish kerakdir. Mana baholash jarayoni desek, baholash jarayoni natijasi qandaydir xulosalar chiqariladi, to'g'rimi? Va o'sha xulosalar asosida qaror qabul qilamiz. Misol uchun sertifikat beramiz, bermaymiz. Ikki qo'yamiz, qo'ymaymiz. Keyingi sinfga o'tkazamiz, o'tkazmaymiz. Diplom beramiz, bermaymiz. Ishga qabul qilamiz, qilmaymiz. Ya'ni qandaydir bir qarorlar qabul qilinadi, to'g'rimi? Har qanday baholashdan keyin qaror qabul qilinadi. Misol uchun mana boyagi sinfingizda bir deylik, mana mavzu bo'yicha insho yoki test yoki bir nazorat ishlab olganingizdan keyin qaroringiz bo'lishi mumkin. Qaysidir mavzuning qaysidir nuqtalarini qaytib o'tishingiz, bu ham bir qaror, to'g'rimi? Yana qanday qarorlar bo'lishi mumkin baholash natijasi asosida? Qanday qarorlar qabul qilish mumkin? Uni ko'pincha o'yinni boshqa qilishingiz kerak bo'ladi, to'g'rimi? Deylik, guruhlarga bo'lib, deylik, mana chet tilida misol uchun kuchlilar, o'rtachilar, tilida bilish darajasiga qarab ajratish mumkin yoki matematikada yoki boshqa nimada. Demak, o'sha to'g'ri o'qitish vositalarini, baholash vositalarini to'g'ri tanladimmi degan gapni tushunish mumkin. Masalan, deylik, siz bu fanni bir necha marta har xil sinflarga har yil o'tasiz, to'g'rimi? Misol uchun qaysidir metodlaringiz bu sinfda ishlamagan bo'lsa, demak keyingi bolalarga boshqacha qilishim kerak degan bir xulosa ham chiqarishingiz mumkin. Ikkita katta guruhga bo'lishimiz mumkin. Ya'ni natijani baholash uchun va strategiya yoki jarayonni baholash. Baholash nazariyasida testologiyada ikkita katta kategoriyaga bo'linadi. Bular xulosalovchi baholash va shakllantiruvchi baholash. Ikkalasi bormi? Hozir birinchi navbatda xulosalovchini ko'raylik. Demak, xulosalovchi baholash bu o'rganishni baholash, ya'ni natijani baholash. Ya'ni mana qarang, misol uchun bola maktabni bitirgandan keyin borayaptida DTMda imtihon topshiryapti, to'g'rimi? Bola o'sha 11 yil yoki 12 yillik ta'lim jarayonini bir natijasi baholanyapti, to'g'rimi? Yoki misol uchun institutda qaytar fanni o'zlashtirayotganda o'sha fan oxirida bir kurs ishi yoki nazorat ishi topshiryapti, shu asosida bola shu fanni o'zlashtirgan o'zlashtirmaganligi baholanyapti, to'g'rimi? Demak, bu biz natijani baholayapmiz. Natija nima? Mana shuni baholayapmiz. Bu xulosalovchi baholash deyiladi. Endi qarang, xulosalovchi baholash asosida qiladigan qabul qiladigan qarorlarimiz har xil bo'lishi mumkin. Bitta bo'lishi mumkin bu baho berish yoki monitoring. Va baho berish ham ikki xil bo'lishi mumkin. Ta'lim oluvchiga baho berishimiz mumkin, ya'ni o'quvchini yoki test topshiruvchi o'ziga. Va ta'lim beruvchiga, mana misol uchun inspeksiya chiqadida o'qituvchilarni imtihon qiladi, to'g'rimi? Va o'sha o'qituvchilarning imtihon natijasida maktablar reytingi chiqishi mumkin, oliy ta'lim muassasalari reytingi bo'lishi mumkin, qaysidir yo'nalishlar yopilishi mumkin, qaysidir maktablarning litsenziyasi yoki akkreditatsiya top bo'lishi mumkin, ya'ni ta'lim beruvchilarga baho berish bo'lgan. Yoki ta'lim oluvchiga baho berish, ta'lim oluvchiga masalan o'quvchilar sinfdan sinfga qoldirish, attestatsiya yoki diplomni berish bermaslik, ta'limni keyingi bosqichiga qabul qilish qilmaslik, o'sha ya'ni bevosita o'quvchiga ta'sir qiladigan qarorlar qabul qilinadi. Qarang, ta'lim oluvchilar va ta'lim beruvchilarni qanday maqsadlarda baholashimiz mumkin? Ya'ni o'sha chiqaradigan xulosalarimiz asosida qanaqa qadamlar bo'lishi mumkin? Hujjat berish yoki bermaslik, to'g'rimi? Attestat, sertifikat, diplom berish yoki bermaslik. Bu kimni baholayapmiz? Oluvchini baholayapmiz. Ta'limni keyingi bosqichga olish olmaslik. Institutga kiradi, kirmaydi, doktoranturaga, magistraturaga kiradi, kirmaydi. Kollejga kiradi, kirmaydi, litseyga kiradi, kirmaydi, ya'ni keyingi bosqichga o'tish yo'qmaslik. Sinfdan sinfga o'tish bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Sinfga qoladimi, qolmaydimi? Ishga olish olmaslik bo'lishi mumkin, ish beruvchi sifatida. O'tgan yilgi natija bilan solishtirish bo'lishi ham mumkin. Ya'ni xulosalovchi baholash asosida odatda qaror qabul qilinadigan qarorlar qandaydir muhim bo'ladi, to'g'rimi? Kimnidir yoki nimanidir taqdirini hal qiluvchi qarorlar bo'ladi odatda. To'g'rimi? E'tibor bersak. Baho berish bo'lishi mumkin va tanlash. Tanlab olish. Ishga olayotganda, oliy ta'limga kirayotganda boshqa tanlab olish bo'lishi mumkin. Tanlab olish ham ikki xil bo'ladi. Qarang, minimal talablarga javob beradiganlar tanlash bo'lishi mumkin. Yoki cheklangan kvota sharoitida tanlash bo'lishi mumkin. Sizda aviakompaniya bor. Pilotni ishga olmoqchisiz. Cheklangan kvota qilasizmi yoki minimal talab qilasizmi? Cheklangan kvotada shunaqa holat bo'lishi mumkinki, siz yomonlarning ichidan nisbatan yaxshiroqni olishga majbur bo'lishingiz mumkin. Minimal talab degani juda ham oson talab degani emas. Minimal talabni o'zi ham yuqori bo'lishi mumkin. Lekin o'shani bajarmasa hech qanaqasi iloji yo'q degani bu minimal talab degani. Qaysi holda minimal talab qo'yishimiz kerak? Qaysi holda
kvota, ya'ni normativni bir-biriga to'lishtirish orqali qaror qabulsin. Qaysi holda ikkalasini birlashtirishimiz kerak bo'ladi? Agar minimal talabda belgilanadigan bo'lsa, ular osmondan olinmasligi kerak degan narsani degan fikr bermoq. Ya'ni ularning hammasi tagida qandaydir ilmiy asos turishi kerak. Demak, qarang, xulosalovchi baholamiz natijasida qandaydir muhim qarorlar qabul qilamiz. Bu tanlash bo'lishi mumkin, bu monitoring bo'lishi mumkin, ya'ni kimgadir baho berish, to'g'rimi? Endi shakllantiruvchi baholar, ya'ni formativni aytsangiz. Bu ta'lim jarayonida ta'lim oluvchilarning o'zlashtirish sifatini jarayonni baholab olish. Boyaga qarang, xulosalovchi bahomizda biz yaqin natijani baholayapmiz. Natija, bola nimani bilyapti, nimani bilyapti, bilmayapti, nimani qila olyapti, nimani qila olmayapti. Shakllantiruvchida bir jarayonga baho berib, bu yerda asosiy narsa bir jarayonni kerak bo'lsa o'zgartirish kiritishimiz mumkin. Masalan, siz bugun qanaqadir yozma ish oldingizda ko'rdingiz, qaysidir mavzuni bolalar yaxshi o'zlashtirmagan. Demak, siz o'sha o'quv rejangizdan chetga chiqishga majbur bo'lsangiz ham o'sha narsaga mavzuga qaytishingiz mumkin. To'g'rimi? Shakllantiruvchi baholashda bitta muhim xususiyat, juda ham muhim xususiyat, qarang, xulosalovchi baholashda odatda feedback bo'lmaydi yoki feedback bo'lsa ham u feedback asosida siz uni o'zgartira olmaysiz. Feedback degani qayta aloqa, ya'ni обратная связь. Shu bilan to'xtaydi. Mana misol uchun qarang, deylik, DTM natijani e'lon qilganda hech kimga yetmaydi. Sen nima uchun shunaqa olding? Nima uchun sen shu bola olding? To'g'rimi? Bo'ldi, shu bilan to'xtaydi. Bola bilmaydi, nima gap, uni bahosi shuncha chiqqan degani. Shakllantiruvchi baholashda masalan ko'pincha baho bergandan keyin qandaydir izoh beriladi. Mana bu joylarni noto'g'ri qilibsan, mana bu mavzuni yaxshi o'zlashtirmabsan, mana bu deydi qoidani noto'g'ri tushunibsan yoki mana bu mavzuni juda yaxshi o'zlashtiribsan degan qanaqadir feedback beriladi, bola o'shanga qarab keyingi qadamni rejalashtirishi mumkin. Mana bu joyni yaxshi bilmas ekanman. Feedback bu o'sha ta'lim jarayonining muhim narsasida, ya'ni chunki o'quvchiga yo'naltirish beradi. Nima to'g'ri ketyapti, nima noto'g'ri ketyapti, nimani ustida ishlash kerak degan narsada feedback beradi. Mana o'zingizni tajribangizdan shakllantiruvchi baholashda qanaqa misollar bo'lishi mumkin? Bitta narsada mani fikrimcha feedback berayotganda faqat yaxshi yoki to'g'ri noto'g'ri emas, agar noto'g'ri bo'lsa nimaga noto'g'ri, to'g'ri bo'lsa nimaga to'g'riligini ham agar bola tushunsa foydasi samarasi ko'proq bo'ladi. Demak, qarang, xulosa qiladigan bo'lsak, o'sha baholashning asosiy ikkita maqsadi o'sha bo'lsa shakllantiruvchi formativni va xulosalovchi summativni bo'ladigan bo'lsa, shakllantiruvchi baholashning maqsadi ta'limni keyingi qadamini belgilash. Masalan, siz o'qituvchi sifatida o'zingizni qadamingizni belgilashingiz mumkin. Mana bu mavzuga ko'proq vaqt beraman, mana bu narsani qaytadan o'taman degan qadamlarni belgilashingiz. O'quvchi uchun o'zini qadamini belgilash. Mana buni o'qishim kerak ekan, mana buni qaytarishim kerak ekan degan bir qadamlar. Xulosalovchida esa odatda feedback bo'lmaydi yoki feedback bo'lsa ham cheklangan bo'ladi va asosda bola endi ishlarini o'zgartira olmaydi. U ma'lum bir qarorlar qabul qilish ishlaridadir. Deylik, keyingi etapga olish omadlik, qayerqadir kirish kirmaslik, sertifikat olish omadlik va shunga o'xshagan bir qarorlar qabul qilinadi. Savollar bormi? Endi testi turlarini ko'rib chiqsak. Qarang, testi turlari deganda shu yerda bitta juda ham muhim narsani aniqlashtirib olaylik. Test bor, test topshirig'i bor. Testimiz bitta yoki bir nechta topshiriqdan iborat bo'lishi mumkin. Va u topshiriqning shakllari har xil bo'lishi mumkin. Ochiq savol, yopiq savol, yopiq savollarning ham o'zining turlari bor. ABCD, mosini tanlash va hokazo. Uni alohida ko'rib chiqamiz, alohida mavzumiz bor. O'sha test topshiriqdan yozishga nimalarga e'tibor berish kerak degan mavzumiz bor. Unda ko'rib chiqamiz. Hozir ko'radiganimiz umuman test turlari. Test topshirig'ini turlari emas. Testni ham har xil xususiyatiga qarab klassifikatsiya qilishim mumkin. Masalan, bitta xususiyati bo'lishi mumkin test natijasini tahlil qilish usuliga ko'ra. Test natijalarini qanday tahlil qilamiz? Mana shu usulga ko'ra 3 xil bo'lishi mumkin. Bittasi bu normaga mo'ljallangan normativni. Bunda nima qilinadi? Test topshiruvchining natijalari normalar bilan solishtiriladi. Norma degani nima degani? Qarang, normativlar deganda, masalan, mana ko'p standartlashtirilgan testlar bor. O'sha deylik SAT, SAT, GRE, boshqa yoki DTM imtihonlari bular aslida standartlashtirilgan imtihon. Standartlashtirilgan imtihonlar nima qiladi? Normalar bilan solishtiradi. Ya'ni norma degani nima degani? Katta bir kontingentning natijalari. Juda katta bir kontingentning natijalari olinadi. Test topshirganda shu kontingent bilan solishtirganda qanaqa? Xudo uchun deylik o'rtacha, o'rtachadan yuqori, o'rtadan past, juda past, shunga qarab solishtirish olib boriladi, to'g'rimi?
İkincisi bolüş mümkün mezonga mo'ljallangan. Yani bu ayga minimal mezonlarni qo'ydik. O'sha mezonlarga qay darajada javob beryapti, javob bermayapti. Bu yerda qo'l o'xshaga rasmiy bo'lish shart emas. Ya'ni siz bu yerda test topshiruvchini katta bir guruh bilan natijalarni solishtirmayapsiz-da, oldindan belgilangan mezonlaringiz bilan solishtiryapsiz. O'sha mezonlarga qay darajada javob beryapti yoki javob bermayapti. Mana shunaqa variantlarda ipotetik test ishlatilishi mumkin, ya'ni o'sha bolani o'zining natijasi bilan keyingi natijasi solishtirilib, orada qancha o'sish bo'ldi, ya'ni qarangda mana ekonomikada value added degan tushuncha bor, ya'ni qo'shilgan qiymat, oshirilgan qiymat. Mana misol uchun siz bitta xomashyoni oldingizda uni qayta ishlab qimmat narsaga aylantirdingiz. Boshqasi xomashyoni oldida uni просто упаковка qilib sizdan ko'ra arzonroq narxga sotdi. Ya'ni sizni qo'shgan qiymatingiz ko'proq bo'lyapti. Boshqa bir kompaniyani qo'shgan qiymati kamroq bo'lyapti. Shunga o'xshagan narsa. Endi test natijalarini qo'llash usuliga ko'ra muvaffaqiyat testlari, test statistiki. Bu nima? Bu odatda o'quv materialiga bog'liq bo'ladi. Ya'ni siz o'sha bergan o'quv materialingiz darsligingiz asosida bola nimani o'zlashtirdi, nimani o'zlashtirmadi, shuni baholaysiz. Ya'ni odatda siz beradigan topshiriqlaringiz konkret o'zingiz ishlatgan materialga bog'liq bo'ladi. O'sha asosda savol berasiz. O'sha asosda topshiriq berasiz. Egallashtirishda. Bunda esa siz materialga bog'lamaysiz. Kompetensiyani belgilayapsiz-da, o'sha kompetensiyaga qay darajada erishdi. Bunda ishlatilgan materialning hech qanaqa ahamiyati yo'q. Keyingisi prognostik testlar. Prognostik testlar odatda ma'lum bir qobiliyatni prognoz qilish uchun ishlatiladi. Ma'lum bir qobiliyat bormi yo'qmi, shu masalan shu sohani kelajakda olib keta oladimi yo'qmi? Shu sohaga layoqati bormi yo'qmi? Va keyingisi diagnostik testlar. Diagnostik testlar odatda mana diagnoz. Ya'ni masalan ma'lum mana bu narsalarni bilarkan, mana bu narsalarni bilmasdim. Endi testni bajarishni ajratilgan vaqtiga ko'ra ikkita bo'lishi mumkin. Tezkor test, speed test va kuchli test. Kuchli test tezkor test deganda siz vaqtni chegaralab qo'yasiz. Vaqtni chegaralab qo'yasiz, o'sha chegaraning ichida hamma bajarishi kerak. Va odatda yaqinlik balli hisoblayotganingizda barcha topshiriqlarga bir xil ball berasiz. Odatda. Yoki nisbatan bir xil, misol uchun mana bu topshiriqlarga buncha ball, mana bunga buncha ball, mana bunga buncha ball degan nimani berishingiz mumkin. Lekin vaqtni cheklab berasiz. Kuchli testda odatda vaqtni cheklanmagan bo'lmaydida, unda qarang, unda bola ko'proq murakkab topshiriqlardan ko'proq bajarish orqali ko'proq ball yig'ishi mumkin. Keyingisi qamrab olingan fanlar haqida ko'ra gomogen va gitrogen testlar bo'lishi mumkin. Gomogen testlar bitta fanni qamrab oladi, gitrogenlar bir necha fanni qamrab oladi. Eva kiritilgan test topshiriqlari turiga ko'ra. Agar faqat bitta turdagi test topshiriq kiritilgan bo'lsa, mana morf bo'ladi. Agar har xil bo'lsa, ham ochiq savol, ham yopiq savollar bo'lsa, polimorf bo'ladi. Вот мы сейчас пользуемся полиморф. То есть там могут быть разные типы задания: открытые, закрытые. Va topshirish ssenariysiga ko'ra, chiziqli va adaptiv bo'lishi mumkin. Adaptivni qog'ozda qilib bo'lmaydi, adaptiv odatda kompyuterda qilinadi. Qarang, chiziqli testlar mana oldindan test tuzdingiz. Bo'ldi, hamma shuni topshiradi. O'sha masalan bo'lib, mana birinchi savol mana bu, ikkinchi savol mana bu, uchinchi savol mana bu. Oldindan belgilab qo'yilgan. Siz o'sha oldindan belgilab qo'ygansiz masalan. U qog'ozda ham kompyuterda ham bo'lishi mumkin. Adaptiv testda mana qarang. Bola bitta savolni yechdi kompyuterda. Agar masalan o'rtacha qiyinchilikdagi savol berdi. Bola u savolga noto'g'ri javob bersa, keyingi savol osonroq bo'ladi. Bola u savolga to'g'ri javob bersa, keyingi savol qiyinroq bo'ladi. Ya'ni bolaga keyin beriladigan savol oldingi berilgan savolga javobiga qarab aniqlanadi. Kompyuter o'zi belgilab beradi. Odatda bu nima uchun ishlatiladi? Qaysidir toch mana qarang. Nima deydi? Tochni bombardirovka degan narsa bor-da. Qaysidir nuqtasini bolani bir nuqtasini bombardirovka qilib qo'yishingiz kerak bo'ladi. O'sha uchun ko'proq ishlatiladi. Endi bu yerda ham o'zini qanaqadir oldindan belgilab qo'yilgan qonunlari bo'ladi, ssenariylari bo'ladi. Keyingi savol mana bunaqa talablarga javob berish kerak, mana bunaqa mavzu doirasida mana bunaqa ko'nikmandlik ishlatish kerak degan o'zida bir ma'lum bir ssenariylari bo'ladi. Ilmiy asoslari bo'ladi, lekin baribir masalan keyin bolani ikkita yonma yon o'tirgan nimani test variantlari bir xil bo'lib qolmaydida bu yerda. Demak qarangda mana bitta testni har xil tarafdan tahlil qiladigan bo'lsangiz,
normativ asoslangan, mezonga asoslangan va ipsativ bo'lishi mumkin. Natijasini qanaqa tahlilotishingizga qarab. Muvaffaqiyat testi, egallash testi, prognostik, diagnostik bo'lishi mumkin. Chiziqli adaptiv bo'lishi mumkin. Kuchli va tezkor bo'lishi mumkin. Polimorf, monomorf bo'lishi mumkin. To'g'rimi? Ya'ni har xil bitta testda o'zi har xil vaziyatlarga mansub bo'lishi mumkin. Faqat qay o'sha hammamiz biladigan oliy ta'limga kirish testlari, mana har bitta kategoriyaning qaysi biriga kiradi? Birinchisi normativ, normativ va mezonga asoslangan qaysi biri? Savollar ketma-ketligini dedema oldindan belgilab qo'yadi. Demak, mana o'sha bitta test har xil nimaga kirishi mumkin, kategoriyaga kirishi mumkin. Savollar bormi?